Hammaga salom. Ikigai kitobini o'qib tugatdim. Mana shu Ikigai kitobini 5 ta narsaga jamlab sizlarga aytib bermoqchiman. Demak, avvalambor bu kitobni yozilishdan asosiy maqsad nima haqida to'xtalib o'tamiz. Ikigai kitobidan asosiy maqsad uzoq va baxtli hayot kechirish haqida gap ketadi. Demak, birinchisi, ikigai o'zi nima? Iki bu ikiru, ya'ni yashamoq, gai degani sabab degani, ya'ni yashashdan sabab, yashashdan maqsad, mavjudlik sababi degan ma'nosi bor. Sizda ikigai bormi, yo'qmi ayni vaqtda aniqlashimiz mumkin. Meni savolimga javob berib ko'ring. Har kuni ertalab turgandan keyin siz charchadim, bugun yana o'qishga borish kerak, bugun yana ishga borish kerak deb o'ylaysizmi? Yoki B, Xudoga shukr, bugun ishga borib mana bu narsani qilaman, o'qishga borib nimadir darsni o'rganaman deysizmi? Sizda qaysisi? Demak, ertalabki sizni uyg'otadigan ichki kuch bu sizni ikigaingiz bor yo'qligini aniqlab beradi. Demak, bu birinchisi. Ikkinchisi, demak, ikigai yo'q odam qanday qilib ikigaiga erishishi mumkin? Bu haqda o'tgan videoda ham to'xtalib o'tdim. Birinchi navbatda siz ikigai topishingiz uchun o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani aniqlashingiz kerak. Ikkinchi navbatda o'sha yaxshi ko'rgan sizni mashg'ulotingiz dunyoda talabi bormi? Va uchinchisi, o'shanga nisbatan odamlar pul to'lashga tayyormi? To'rtinchisi, siz o'shani boshqalarga nisbatan juda ham mohirona bajarasizmi yo'qmi? Demak, mana shunday qilib o'zingizni ikigaingizni topishingiz mumkin. Tasavvur qiling, siz rasm chizasiz. Rasm chizishni yaxshi ko'rasiz. Rasmni chizganda u sotiladimi desangiz, hozirgi zamonda sotiladigan rasmlar juda ham kamayib ketgan. Demak, siz ozgina o'zgartirishingiz kerak. Siz masalan IT rasmga o'tib, dizaynlikka o'tishingiz mumkin yoki interyer, masalan, uylarni bezashga o'tishingiz mumkin. Ya'ni oddiygina rasm chizishni emas, salgina qo'shib bunga bilimlarni o'rganib turib, ikigaiga almashtirib va uni hayotingiz ma'nosiga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Demak, uchinchisi, men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, stressiz yashash. Stressiz yashash qanday qilib yashasa bo'ladi? Avvalambor, stressiz yashash uchun odam harakatda bo'lishi kerak degan gap kitobda ketadi. Oddiygina siz harakatni qancha ko'paytirsangiz, shuncha stressingiz kamayadi. Piyoda ishga borsangiz, liftda emas, zinadan yo'lga chiqsangiz, oddiygina ishxonada harakatni ko'paytirish bilan sizda stress albatta kamayadi. Bu haqda kitobda batafsil yozilgan. Batafsil stress haqida bilmoqchi bo'lganlar kitobni o'qishni maslahat beraman. Demak, to'rtinchisi, qanday qilib uzoq umr ko'rish mumkin? Hamma bilmoqchi bo'lsa kerak. Demak, uzoq umr ko'rish uchun nima qilish kerak? Ikkinchi jahon urushida Germaniyaning konslageridan tirik qolganlarni intervyu qilishgan va siz qanday qilib tirik qoldingiz urushdan, qanday qilib konslagerdan tirik chiqdingiz degan savollarni berishsa, ularda ko'pi meni tashqarida ishim bor edi deb javob bergan. Ya'ni insonda juda ham katta bir qilish kerak bo'lgan ishi, mashg'uloti, maqsadi, vazifasi bo'lsa agar, u harakat qiladi, yashab qolish uchun, yashash uchun harakat qiladi. O'sha konslagerdan chiqqanlar mana shu gaplarni aytgan. 118 yashar kishidan siz bunaqa uzoq umr ko'rishingiz uchun nima ish qildingiz, qanaqa yashadingiz desa agar, men tanam va aqlimni qo'ldan kelgancha band qilishga harakat qildim. Ya'ni band bo'lishga harakat qildim degan narsani javobda aytyapti. Bu to'rtinchisi edi. Beshinchisida men sizlarga yapon iboralari haqida aytib bermoqchiman. Bu kitobda kelib chiqadi. Demak, hara hachibu. Qorningiz 100% to'ygancha emas, hara hachibu, ya'ni 80% qorningiz to'ygangacha ovqatlaning degan yapon filosofiyasi haqida gap ketadi. Undan tashqari ima koko, ya'ni mana shu zamon, mana shu davr, mana shu jarayonni mazza qilib, shukr qilib, o'shandan bahra ko'rish. Bu ham bir ikkinchisi sifatida ko'zga aytilgan. Va uchinchisi ichigo ichiye. Ya'ni bir marta uchrashamiz, shu siz bilan uchrashishimizni oxirgisi bo'lishi mumkin. Bu bilan nima demoqchi? Har bir narsaga, har bir uchrashuvga, har bir sizda bor yoki yo'q narsaga rahmat aytish, shukr qilishni nazarga tutilgan. Mana shunday qilib, demak, Ikigai kitobini 5 ta narsaga jamlab sizlarga aytib berishga harakat qildim. Qiziqadiganlar albatta o'qib ko'ringlar. Albatta foydasi bo'ladi degan umiddaman. Hammaga omad.